السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में इस बात o'tgan juma xutbasida shu narsa zikr qilingan ediki, Alloh taolo duolarning mustajab bo'lishi uchun mukammal iymon va uni barcha qudratlarning egasi deb tushunib, undan so'rash va uning ahkomlariga amal qilish shart deb marhamat qiladi. Alloh taolaning ahkomlari qanaqa? O'tgan xutbada ham aytib o'tilgan ediki, Alloh taolo barcha qilishga buyurgan va man etgan ahkomlari mavjud Qur'oni Karim degan kitobni ato etgan. Alloh taolo mening bandalarim mening ahkomlarimni qabul qilsin deb aytgan. Ya'ni Qur'oni Karimda bor ahkomlarni qabul qilsinlar. Shuning natijasida Alloh taolo ularning duolarini ham qabul qiladi hamda ularga hidoyat ham nasib etiladi. Alloh taolo deydi: la'allahum yarshudun, toki insonlar hidoyat topishsin va bu hidoyatni topish natijasida menga yaqinlik manzaralarini ko'rishsin, to'g'ri yo'ldan yuradigan bo'lishsin, solih amallar qilishsin hamda yomonliklardan saqlansin. O'zining yaralish maqsadlarini ham amalga oshirsinlar, eng a'lo axloqlarga ega bo'lib turib, bir-birining haq huquqlarini ado qiluvchilar bo'lsinlar. Nima bu narsalar faqat Ramazon oyida kerakmi? Biz Alloh taolaning ahkomlariga faqat Ramazon oyidagina amal qilib turib, doimiy hidoyat topgan bo'lib qolamizmi? Ramazon oyi ayniqsa bu narsalarni eslatish uchun keladiki, biz tarbiya uchun sa'y harakat qiladigan ana shu oyda tarbiya olib va o'zgacha sa'y harakat qilib, bir-birini ko'rib, Alloh taolaga yaqin bo'lish yo'llarini izlaylik. Bizdan ba'zilar yaxshiroq amal qiluvchilar bo'ladi, yaxshiroq ibodat qiluvchilar bo'ladi, yaxshiroq axloqlarga ega bo'ladilar va ular
bir joyda jamlanadi hamda shu kunlarda bir-birini ko'rishga fursat topadilar. Unda o'z ahvollarimizga ham e'tibor qaratiladi. Ijtimoiy va shaxsiy tarzda Alloh taolaning ahkomlariga amal qilib, unga yaqin bo'laylik va o'z duolarimizning mustajob bo'lishining me'yorlariga erishishga harakat qilaylik. Toki so'ngra Alloh taolaga doimiy yaqinlikni hosil qilib, o'z dunyo va oqibatini tuzatuvchi bo'laylik. Qur'oni Karimda Alloh taolo qilishga va qilmaslikka buyurgan ko'pgina ahkomlar bor. Ularni biz gohi-gohida qaytalab turishimiz kerak. Hozir men bir necha ahkomlarni tanlab olganman. Ulardan eng asosiysi va insonning yaralish maqsadi bo'lgan va doimo ko'z oldimizda qo'yilishi kerak bo'lgan ahkom Alloh taolaga ibodat qilishdir. Alloh taolo marhamat qiladi. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu oyatni shunday tarjima qilganlar: Men jin va insni o'zimga ibodat. Men bu ahkomga qayta e'tiborlarni qarataman. Biroq bizdan ko'pchiligimiz bir necha kun buni esda tutib, keyin unutib yuborishadi. Hattoki mening xabarim bor hamda men kuzatganmanki, o'z hayotini bag'ishlagan va diniy bilim olgan ba'zilar bu mavzuning ilmiy ahamiyatini tushunib turib ham bunga e'tibor berish kerak bo'lgandek e'tibor bermaydilar. Yana jamoatda mansabdorlar bor. Ular majlislarda o'zlarining ilmiy qobiliyatlarini izhor etishadi. Birovning masalasi o'rtaga qo'yilsa, uni Qur'on va hadislar orqali tushuntirishadi. Biroq ba'zilar borki, ular o'zlari ushbu asosiy buyruqqa e'tibor berishi kerak bo'lganday e'tibor bermaydilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda deydilar: Sizlar buni yaxshiroq tushunib olinglar. Alloh taolaning sizlarni yaratishdan maqsadi shuki, sizlar unga ibodat qilinglar va uniki bo'lib qolinglar. Sizlarning maqsad muddaoingiz dunyo bo'lmasin. Men buni qayta bayon qilamanki, mening nazdimda inson faqat ana shu narsa uchun dunyoga kelgan hamda ana shu narsadan u yiroqdadir. U zot alayhissalom faqat dunyo maqsad muddaoingiz bo'lmasin degan gapni yana oydinlashtirib shunday deydilar: Buning ma'nosi sizlar dunyoviy ishlarni qilmanglar degani emas. Ularni bemalol qilaveringlar. Biroq yaralishning maqsadi bo'lgan ibodat mas'uliyati sizlarning asosiy vazifangiz bo'lishi kerak. Shu kunlarda Ramazonda umuman bunga amal qilinmoqda. G'arb mamlakatlarida xufta namozi ham kechroq o'qiladi. Namozdan bo'shaganda vaqt 11larga yetib boradi. Ayrim masjidlarda tarovih namozi ham o'qiladi. Uyga borib yotganda soat 12:30 bo'lib qoladi. So'ngra saharlik uchun hamda ayrimlari nafl o'qish uchun soat 2:30larda turishadi. Keyin namoz o'qish uchun masjidga ham kelishadi. Ana shu narsa buni isbotlaydiki, faqat ilmiy ahamiyatini bilmay, agar iroda va niyat bo'lsa, balki amaliy harakat ham bo'lsa, unda ibodatning eng yaxshi maqomi bo'lgan namozda dangasalik ko'rsatilmasin. Aks holda masjidga kelib namoz o'qisinlar. Masjidlarda jamoat bilan namoz o'qish ham
Alloh taolaning ahkomlaridandir. Demak, ushbu Ramazonda o'z hayotini bag'ishlab biz dinni dunyodan ustun qo'yamiz deb ahd qilganlar o'zlarining barcha kuch-quvvatlari bilan harakat qilsinlar. Odamlar o'zlarining ko'z o'ngida bo'lgan mansabdorlarni o'zlaridan yaxshiroq deb tanlaganlar. Shuning uchun ular ham boshqalarga ibrat bo'lishlari kerak. Ular shu narsaga harakat qilishlari kerakki, ular faqat Ramazondagina Alloh taolo aytib o'tgan uslub bo'yicha ibodatga urg'u bermasliklari kerak. Hamda 13 kun qoldi, 12 kun qoldi deb kunlarni sanab o'tirmasin. Toki undan keyin ular o'zlarining eski hollariga o'tsin. Aksincha, ular harakat qilsinki, bu Ramazonda tarbiya hamda o'zgacha sa'y harakat qilib, ibodatlarga qancha ko'p e'tibor bergan bo'lsak, endi biz uni doimo o'z hayotimizga tatbiq qilishimiz kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom juda ham dard bilan boshqalarga ibrat bo'lish uchun e'tiborlarimizni qaratgan. Ushbu mavzuni yoritgan iqtiboslarni taqdim etaman. Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar, Alloh taolaning insoniy xilqatdan maqsad muddaosi faqat ibodat bo'lsa, undan boshqa biror narsani o'ziga maqsad qilib olish mo'min kishiga yarashmaydi. Nafsning haq-huquqlari joizdir. Biroq nafsning chegaralaridan o'tib ketish joiz emas. Nafsning haq-huquqlari shuning uchun joizki, toki ular orqada qolib, ishdan chiqib ketmasin. Sizlar ham shuning uchun bulardan foydalaninglar. Sizlar bularni haqiqiy maqsad muddaoingiz qilib foydalanmanglar. Aksincha, bular sizlarni ibodatga loyiq qilib tursin deb ulardan foydalaninglar. Nafsning haq-huquqlarini ado qilish to'g'risida hadisda ham zikr uchraydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam nafslaringizning haq-huquqlari sizlarga farz deb marhamat qilganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilarki, shubhasiz nafsning haq-huquqlari bor. Biroq ularni ado etishda o'rta miyonalik bo'lishi kerak. Nafsning joiz haqlarini ado etinglar. Zero bu haq-huquqlarni Alloh taolo inson tabiatida qo'ygan. Buning uchun ularni ado etish baribir farz. Bularni o'z manfaatingiz uchun foydalanmanglar. Aks holda shunday narsalar borki, agar nafsning haqqi to'liq ado etilmasa, unda ba'zi his-tuyg'ular yo'q bo'lib ketadi. Va bu inson yaratilishning maqsadi emas. Insonning yaratilish maqsadi bo'lgan ibodat bilan birgalikda bu narsalardan foydalanish shart. Alloh taolo yaratgan xususiyat hamda kuch-quvvatlardan foydalanish lozim va ulardan foydalanmaslik bu Alloh taolaga nisbatan noshukrchilikdir. Bir sahobiya bor edi, kiyimlarini almashtirmas, sochlarini taramas edi. Bir kishi uning qanday yashayotganini payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga xabar qildi. U zot sallallohu alayhi va sallam uni chaqirtirdilar. U sahobiya, men nima uchun o'zimga qaray? Mening erim kunduzi ham ibodat qiladi, kechasini ham ibodat bilan o'tkazadi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam uning erini chaqirtirib, unga dedilar, sening nafsingning ham senda haq-huquqlari bor. Ayolning ham senda haq-huquqlari bor. Demak, har qanday haq-huquqlar ado etilishi kerak.
biroq yaratilishning maqsadi har holda ko'z oldida turishi kerak. Inson sog'lom bo'lgandagina nafs huquqlari ham ado etiladi va ibodat ham yaxshi uslubda ado etila oladi. Yana Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar, biror narsani o'rinsiz ishlatish natijasida u halol bo'lsa ham haromga aylanadi. Alloh taolo va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun deb marhamat qilgan. Bundan ma'lum bo'ladiki, inson faqat ibodat uchun yaratilgan. Demak, bu maqsadni amalga oshirish uchun unga kerak bo'lgan narsalardan ko'prog'ini olsa, unda u narsa halol bo'lsa ham, ammo foydasiz bo'lganligi uchun harom bo'lib qoladi. Ya'ni har bir narsadan joiz foydalanish ma'qul. Biroq agar ehtiyojdan ko'proq foydalansak, unda u halol narsa ham haromga aylanadi. U zot alayhissalom deydilar, qaysi bir inson kunu tun nafsoniy lazzatlarga berilgan bo'lsa, u ibodat haqqini qanday ado eta oladi? Bir qiyin hayot kechirish mo'minga shartdir. Biroq hayotni ayshu ishrat bilan kechirib, u bu hayotning o'ndan bir qismini ham hosil qila olmaydi. U zot alayhissalom yana deydilar, insonning yaratilishidan haqiqiy maqsad shuki, u o'z Parvardigorini tanib, unga itoat qilsin. Alloh taolo va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun marhamat qilganidek, ya'ni men jin va insni o'zimga ibodat uchun yaratganman. Biroq achinarli narsa shuki, dunyoga kelgan ko'p kishilar balog'at yoshiga yetgandan keyin o'z haq-huquqlarini tushunish va o'z hayotining maqsad muddaolarini ko'z o'ngida tutishning o'rniga Alloh taolani qo'yib, dunyo tomon moyil bo'lib qoladilar. Dunyoning mol davlati hamda izzat ikromlariga shu darajada berilib ketadilarki, Alloh taolaning hissasi juda ham oz bo'ladi. Va ba'zi kishilarning qalbida Alloh taolaning hissasi amuni bo'lmaydi ham. Ular dunyoda shu darajada yo'qolib ketadilarki, Alloh taolaning mavjudligi ularning parvosiga ham kelmaydi. Ruhlarni qabz qiluvchi kelib, jonlarini chiqargandagina u haqda bilib oladilar. Dunyoning ishlaridan o'lim vaqti kelgandagina bo'shaydilar. Aksincha, dunyoparastlarning ko'pchiligi shundayki, ular o'lim vaqtida ham dunyoviy mol davlatni saqlash tashvishida bo'ladilar. Bir mo'min kishi ahvoli bunday bo'lmaydi. Biroq odamlarning ko'pchiligi shundayki, ular iymon keltirib turib, o'z hayotining maqsad muddaosini unutib, dunyoviy maqsadlarni izlashda ko'proq tashvishda bo'ladilar. Demak, bizdan har birimiz biz qanday qilib o'z hayotimiz maqsadini amalga oshiruvchi bo'laylik degan o'y fikr hamda tashvish boshqa ishlardan ustunroq bo'lishi kerak. Ushbu Ramazonda ham, keyingi Ramazonda ham e'tiborlarimiz Alloh taolaning ibodati tomon bo'lsin. Buning uchun masjidlarni obod qilish to'g'risidagi buyruqni o'z oldimizga qo'yishimiz kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda deydilar, insonning qalbida Alloh taolaning yaqinligini hosil qilish uchun bir dard bo'lishi kerak. Shu sababdan u Alloh taolaning nazdida bir arziydigan narsa bo'lib qoladi. Ya'ni insonda Alloh taolaning yaqinligini hosil qilish uchun dardi bo'lsa, u kishi Alloh taolo nazdida e'tiborga loyiq kishi bo'lib qoladi. Demak, kimda kim Alloh taolaning ko'z o'ngida e'tiborga loyiq kishi bo'lib qolsa, u kishigina haqiqiy hidoyat topguvchi va Alloh taolaning muhabbatini hosil qilguvchi kishidir. Alloh taolo namoz va ibodat mazmunini boshqa joylarda ham bayon qilgan. Alloh taolo Nur surasida shunday deb marhamat qiladi. Rijalun la tulhihim
tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Yani buyuk erkaklar ularni na bironta tijorat va na bironta oldi sotdi Allohni zikr etishdan yoki namoz o'qishdan yoki zakot berishdan g'ofil qila oladi. Ular yuraklar va ko'zlar xavfdan teskari aylantirilib qo'yiladigan kundan qo'rqadilar. Bu oyatda Hazrat Masih Maud alayhissalom qayd etganidek, Alloh taolo nazdida arziydigan kishilarning misoli keltirilgan va bu e'zoz eng ko'pi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalariga ato etilgan. Ular Alloh taolaning suyuqli kishilari bo'ldilar va u sahobalari to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ular sizlarga rahnamodirlar, ularga ergashinglar deb marhamat qilganlar. Bu oyatni izohlab Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar, Tazkiratul Avliya kitobida bir kishi to'g'risida shunday yozilgan. Bir kishi minglab pulning oldi berdisi bilan band edi. Bir avliya kishi uni kashfiy ko'z bilan qarasa, ma'lum bo'ldiki, u kishining qalbi shuncha savdo sotiq, tijorat hamda pulning oldi berdisiga qaramay, Alloh taoladan bir lahza ham g'ofil emas edi. Tijorat bilan birgalikda Alloh taoladan ham g'ofil emas. U zot alayhissalom deydilar, shunday kishilar to'g'risida la tulhihim tijoratun va la bay'un an zikrillah deb zikr etilgan. Ya'ni hech bir tijorat hamda savdo sotiq ularni Alloh taolo zikridan g'aflatda qoldirmaydi. Insonning yetukligi ham ana shuki, dunyoviy ishlar bilan band bo'lganda ham Alloh taolani unutmasin. U zot alayhissalom deydilar, bo'sh bo'lganda juda chaqqon bo'lib, yuk ortilganda yotib oladigan xachirning foydasi nima? Unaqa xachir maqtovga loyiq emas. Xachir ham otning bir turi bo'lib, ayniqsa tog'li joylarda yukni tashish uchun ishlatiladi. So'ngra u zot alayhissalom deydilar, dunyoviy ishlardan siqilib bir xonada o'tirib oladigan faqir zaiflik ko'rsatadi. Buni ko'z oldimizga qo'yishimiz kerak. Maqsad muddaomiz ibodat bo'lishi kerak. Biroq dunyoviy ishlarda ham bu bilan birga davom etishimiz kerak. Xonaga kirib o'tirib oladigan kishi ko'zsizligini ko'rsatadi. Islomda rohbaniyat yo'q. Biz hech ham ayollarni, bola chaqalarni, dunyoviy ishlarni tark etib qo'yinglar deb aytmaymiz. Aksincha ishchi o'z ishidagi farzlarni ado etsin. Tijoratchi o'zining tijorat ishlarini to'liq amalga oshirsin. Biroq dinni ustunroq qo'yishga sharti bor. Buning misoli dunyoning o'zida ham mavjud. Masalan, tijoratchi va ishchi o'z tijorati va ishini juda ham chiroyli amalga oshiradilar. Ammo bola chaqalari ham bor. Ularning haq-huquqlarini ham ado etishadi. Ya'ni bir tomonda tijorat va ish bor, ikkinchi tomonda esa bu bilan birgalikda o'z bola chaqasi va ayolining haq-huquqlarini ham ado etgan bo'ladilar. Ikkala narsa birgalikda ado etilayotgan bo'ladi. U zot alayhissalom deydilar, xuddi shunday bir inson barcha ishlar bilan birgalikda Alloh taolaning haq-huquqlarini ham ado eta oladi hamda dinni dunyodan ustun qo'yib juda ham go'zal uslubda o'z hayotini kechira oladi. Namozlarni muhofaza qilish to'g'risida Alloh taolo hafizu alas salavati va salatil wusta va qumu lillahi qanitin deb marhamat qilgan. Ya'ni o'z namozlaringizni va xususan markaziy namozni muhofaza qilinglar va Alloh huzurida itoatkorona turinglar. Bu oyatda biron bir namozni o'ziga yuk deb o'ylaydigan kishilarning e'tiborlari namozga qaratilgan. Agar biror kishi bomdod namozini kechasi kechgacha
uyg'onganligi va dangasaligi natijasida namozga borish yoki vaqtida o'qish qiyin bo'lsa, ana shunday kishi uchun bu namoz markaziy namoz hisoblanadi. Agar tijoratchi uchun peshin va asr namozini vaqtida o'qish qiyin bo'lsa, unda ana shu namozlar u kishi uchun markaziy namozlardir. Muhofaza qilishning ma'nosi shuki, biror bir narsani zoya bo'lishdan saqlash. Demak, bir mo'min kishi namozlarni vaqtida o'qib, ularning haqqini ado etgandagina itoatgo'y mo'min bo'ladi. Namozga shoshilib kelib, boshini tez urib ketib qolish bu to'g'ri emas. Qur'oni Karimda yana ahdlarga rioya qilish hamda ularni amalga oshirish to'g'risida buyruq bor. Bunga Alloh taolo bilan qilingan hamda bandalar bilan qilingan ahdlar kiradi. Alloh taolaning ahdlari uning dini to'g'risidagi ahdlaridir. Musulmon bo'lib, yana ayniqsa biz Ahmadiylar Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilib, dinni dunyodan ustun qo'yishga qilgan ahdimiz hamda islom ta'limotiga amal qilish uchun bergan ahdimiz, buning barchasi Alloh taolaning haq huquqlarini ado etishga e'tiborlarimizni qaratadigan ahdlardir. Bayat shartlarida barcha narsalar mavjud bo'lib, ular bandalarning haqlarini ado qilishga ham e'tiborlarimizni qaratadi. Biz bunga ham e'tiborlarimizni qaratishimiz kerak. Alloh taolo ahdu paymon qilganingizda Allohning ahdu paymoniga sodiq bo'linglar va qasamlarni mustahkamlanganidan keyin buzmanglar. Axir sizlar Allohni o'zlaringizga kafil qilgansiz-ku. Albatta Alloh qilayotgan amallaringizni biladi deb marhamat qilgan. Demak, bu oyatda sizlarning ikki ahdingiz bor deb ochiq oydin aytilgan. Birinchisi Alloh taolo bilan qilingan ahd bo'lib, islom ta'limotiga amal qilishga bergan ahdimizdir. Ya'ni kishi islomga kirib, musulmon deb atalib, Alloh taolaning barcha ahkomlariga amal qilaman deb bergan bayat ahdidir. Va ikkinchisi shuki, sizlar o'zaro qilgan va'da hamda ahdlarni ham amalga oshiringlar. Bu oyatda sizlar Alloh taolani kafil qilib olganingizdan keyin sizlar bu ahdni amalga oshirishingiz zarur deb marhamat qilingan. Buning ma'nosi aslo qaysi bir ahdu paymonda ochiq oydin Alloh taolo kafil qilinmasa, ularni buzib qo'yishda hech qanday ziyon yo'q degani emas. O'z qasamlaringizni buzishingizda hamda ahdu paymoningizni buzishingizda hech qanday ziyon yo'q. Aksincha, sizlar tuzadigan ahdu paymon eng birinchi adolat va rostgo'ylikka asoslangan bo'lishi kerak. Alloh taolaning buyrug'i ham shuki, ahdu paymonlar adolat va rostgo'ylikka asoslangan bo'lishi kerak. Zero bir mo'min kishining adolat va rostgo'ylikka qoyim bo'lishi lozim. Boshqacha aytganda, biz ahdu paymonlar tuzganda Alloh taolaning nomiga qasam ichsak yoki ichmasak, uni kafil qilsak yoki qilmasak, biroq Alloh taolaning ta'limoti shuki, sizlar adolat va rostgo'ylikka qoyim bo'linglar. Shuning uchun adolat va rostgo'ylik asosida tuzilgan har qanday ahdu paymon Alloh taolaning kafilligi ostida bo'lib qoladi. Demak, bir mo'min kishi o'zining barcha ahdu paymonlarini amalga oshirish lozimligi mazmunini anglab yetishi kerak. Agar bu narsaning ahamiyati hamda haqiqatini tushunib olsak,
unda har qanday janjallar, aldovlar hamda har qanday tuhmatlardan jamiyatimiz poklanib qoladi. Oilaviy muammolar ham hech qachon paydo bo'lmasin. Sababi u yerda ham ahdlar buzdiriladi. Shu kunlarda men kuzatganmanki, bizning jamoatimizda ham dunyoviy ochko'zliklar natijasida ahdu paymonlarini buzish, aldash hamda bergan so'zini amalga oshirmaslik to'g'risida muammolar ko'paymoqda. Bu narsalar sababli nafaqat jamoatning sha'niga dog' tushadi, balki ba'zida shunday kishilarning iymoni ham zoya bo'lib ketadi. Inson ahdu paymonlarni buzganda yolg'onga suyanadi. Yolg'on to'g'risida Alloh taolo juda ham qattiq qo'rqitib, bundan saqlanishga buyurgan. Alloh taolo bas butlar najosatidan yiroq bo'linglar va yolg'on gapirishdan ehtiyot bo'linglar deb marhamat qiladi. Shu haqda Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar: "Hozir mening sizlarga qatl qilmanglar, qon to'kmanglar deb nasihat qilishimga hojat yo'q. Sababi yovuz kimsadan bo'lak kim ham nohaq qon to'qadi. Biroq men aytaman, adolatsizlikda qattiq turib olib, rostgo'ylikni qatl qilmanglar. Haqni qabul qilib olinglar. Mayli uni yosh bola tomonidan bo'lsa ham, ya'ni bir yosh bola ham to'g'ri gapni aytsa, qaysirlik qilmay uni qabul qilib olinglar. Va agar haq muxolif kishi tomonida bo'lsa, unda darrov o'zingizning quruq mantiqingizdan voz keching. Ya'ni janjal, urush bo'layotganda sizga muxolif kishi rost gapni aytsa, unda tortishib hech qanday mantiqingizni ko'rsatishning keragi yo'q. Rost gapni qabul qilib olinglar. U zot alayhissalom deydilar: "Rostgo'ylikda mahkum turinglar va rost guvohlikni beringlar. Alloh taolo butlarning najosatidan saqlaninglar va yolg'ondan ham ehtiyot bo'linglar" deb marhamat qiladi. Zero u butdan kamroq emas. To'g'ri yo'ldan yuzingizni o'giradigan har bir narsa yo'lingizdagi butdir. Adolatni ixtiyor qilishga to'sqinlik qiladigan narsa butdir. Rost guvohlik beringlar. Mayli u sizlarning ota-bobolaringiz, birodarlaringiz yoki do'stlaringizga qarshi bo'lsa ham, hech bir dushmanlik sizni adolatli bo'lishdan man etmasin. Biz yod berganlarga Qur'onning adolat to'g'risidagi ta'limotini ko'rsatamiz. Biroq bizdan ko'pchiligimiz o'z masalalarida ushbu ta'limotni unutib yuborishadi. Yana bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalom dedilar: "Butparastlik va yolg'on bilan bir joyda va yolg'on butparastlik bilan bir joyda zikr etilgan. Sababi ahmoq inson Alloh taolani qo'yib turib tosh oldiga boshini egadi. Xuddi shunday rostgo'ylik hamda sidqni qo'yib turib o'zining foydasi uchun yolg'onni but qilib oladi. Shuning uchun Alloh taolo yolg'onni butparastlik bilan qo'shib qo'ygan va bunga nisbat berilgan. Xuddi bir butparastning butdan najot tilagani singari, ya'ni butni yasab olib uning oldiga ibodat uchun borib, men bunga ibodat qilib yoki o'z gunohlarimga kechirim so'rasam, unda men najot topaman yoki men maqsad muddaolarga erishaman deb o'ylaydi. U zot alayhissalom deydilar: "Yolg'on gapiradigan kishi ham o'z o'y fikrida bir butni yasab oladi va bu orqali najot topaman deydi. Ya'ni yolg'on gapirib mening masalam yechiladi deb o'ylaydi." U zot alayhissalom deydilar: "Ahvol qanaqa buzilib ketgan? Axir nimaga butparastlik qilasizlar? Bu najosatni tark etinglar" deb aytilsa, unda ular: "Nimaga tark etaylik? Busiz yashay olmaymiz" deydilar.
bundan boshqa qanday baxtsizlik bo'lishi mumkin? Ular yolg'onni o'zlariga asos deb o'ylashadi. Biroq men sizlarni ishontirib aytamanki, oxir oqibat rostgo'ylik g'alaba qozonadi. Yaxshilik va g'alaba qozonish unga nasib etiladi. Albatta, esda tutinglar, yolg'onga o'xshagan yomon narsa yo'q. Odatda dunyo parastlar rost gapiradiganlar ushlanadilar deb aytishadi. Biroq men bunga qanday ishonay? Menga qarshi 7 ta sud ishlari ochilgan va Alloh taolaning fazl marhamati bilan ulardan bittasida ham bitta so'z ham yolg'on gapirishga to'g'ri kelgani yo'q. Endi aytinglar, ulardan birortasida menga shikast yetdimi? Alloh taolo o'zi rostgo'ylikka himoyachi va yordamchidir. U rostgo'y kishini jazolashi mumkinmi? Agar shunday bo'lsa, unda dunyoda hech bir kishi rost gapirishga jur'at qilmaydi. Ya'ni agar rostgo'ylar ham jazolana boshlasa, unda hech kim rost gapirmaydi. Odamlar Alloh taolaga ishonmay qo'yadilar. Rostgo'ylar tiriklayin o'lib ketishadi. Dar haqiqat rost gapirib jazolangan kishi rostgo'ylik natijasida jazolangani yo'q. U jazo uning ba'zi bir maxfiy yomonliklari natijasida bo'ladi hamda biror bir boshqa yolg'onning jazosi bo'ladi. Alloh taolo yonida uning yomonliklari hamda buzuq ishlarining qator bir ro'yxati bo'ladi. Ularning ko'pgina xatoliklari bo'ladi va ular biror bir xatoligi sababli jazolanadilar. Demak, biz Alloh taolo huzurida doimo xoksorlik bilan egilib, hech qachon o'zimizning maxfiy gunohlar sababli Alloh taolo bizni ushlamasin deb o'z gunohlarimizga kechirim so'rab turishimiz kerak. Alloh taolo bizga buyurgan hamda taqvodorlarning bir belgisi shuki, val kaziminal g'ayza val afina anin nas, ya'ni ular o'z achchig'ini bosadiganlar va odamlarni af etadiganlardir. O'ziga qarshi qilingan jinoyatni umuman unutib, birovni kechirib qo'yish bu af deb ataladi. Demak, o'z jahlini bosadigan kishigina taqvodor emas, aksincha kechiradigan ham bo'lishi kerak. So'ngra o'ziga qarshi qilingan har qanday jinoyatlarni ham unutib yuborsin. Jahlni bosishning qanday foydalari bor? Buni izohlab Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deydilar: esda tutinglar, aql va jo'shqinlik o'rtasida xavfli dushmanlik bor. Jo'shqinlik va jahl kelganda aql ishlamay qoladi. Biroq sabr qilgan hamda muloyimlik ko'rsatgan kishiga bir nur ato etiladi. Undan uning aql va o'y fikr ko'chlarida bir yangi yorug'lik paydo bo'ladi. So'ngra nurdan nur paydo bo'ladi. Jahl hamda jo'shqinlik holatida qalb va ong qorong'ulikka botadi. So'ngra shuning uchun qorong'ulikdan qorong'ulik paydo bo'ladi. Qo'pollik qilsa va g'azablansa, uning tilidan kechirim va hikmat gaplari hech ham chiqmaydi. O'z muqobiladagi kishini ko'rib, tezda g'azablanib, o'zini tuta olmaydigan qalb hikmat gaplaridan mahrum qilinadi. Iflos ong va jilovsiz lablar latif so'zlarning chashmasidan mahrum qilinadi. Ya'ni tili yomon kishining og'zidan so'kinish va yomon so'zlar chiqib tursa va unga hech qanday taqiqlar bo'lmasa, unda shunday til va og'izdan Alloh taolaga yoqqan gaplar chiqmaydi va bu til shunday yaxshi so'zlardan mahrum qoladi. Shunday kishilar doimo yomon so'zlarni gapiradilar. U zot alayhissalom deydilar: g'azab va hikmat ikkalasi jamlana olmaydi. G'azablangan kishining aqli hamda fahm farosati ishlamay qoladi. Ya'ni g'azablanganda aqli ishlamay, tafakkur hamda tadabburning salohiyatlari yo'q bo'lib ketadi. U zot alayhissalom dedilar: bunday kishiga hech bir sohada g'alaba hamda yordam ato etilmaydi. G'azab yarim jinnilikdir. U alangalanganda butunlay jinnilikka aylanadi. Yana bir joyda Huzur alayhissalom dedilar:
erkak kishi o'z kuch quvvatlarini halol va o'rinli ishlatishi kerak. Masalan, g'azab degan bir kuch bor, agar u me'yoridan oshib ketsa, jinnilikning boshlanishi bo'ladi. Jinnilik va g'azabda juda ham kichkina farq bor. G'azablangan kishidan hikmat chashmasi tortib olinadi. Balki biror muxolif kishi bo'lsa ham u bilan g'azablanib gaplashmasin. Ya'ni biron bir kishi sizga dushman bo'lsa ham unga g'azablanib gapirmay, hikmat bilan so'zlashingiz kerak. Demak, Alloh taolaning ahkomlari bir tomondan axloqlarimizni yuksaltirib, Alloh taolaga yaqinlik sababchisi bo'ladi. Ikkinchi tomondan aqllarimizga ham nur ato etadi. Shunda ko'pgina dushmanliklar hamda ziyonlardan ham saqlanadi. Ko'pincha g'azablanadiganlar hamda urushadiganlarning ziyon ko'rishini kuzatganmiz. Ularga hech qachon foyda bo'lmaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar, ikki kuch haddan oshganda insonni jinnilikka olib boradi. Bu ikki kuch qaysilar? Ulardan bittasi yomon gumon qilish va ikkinchisi esa g'azabdir. Bular chegaradan chiqib ketganda insonni jinni qilib yuboradi. Demak, inson gumon hamda g'azabdan ko'p saqlanishi shart. U zot alayhissalom deydilar, inson gumon hamda g'azabdan ko'proq saqlanishi kerak. Gumondan saqlanish uchun Alloh taolo Qur'oni Karimda ham bizga buyurgan. Alloh taolo: "Ay iymon keltirganlar, ko'pgina gumonlardan chetlaninglar. Albatta, ba'zi gumonlar gunoh bo'ladi. Va jasuslik qilmanglar. Va sizlardan hech kim birovni g'iybat qilmasin. Sizlardan birortasi o'zining vafot etgan birodarining go'shtini yeyishni yoqtiradimi? Bas sizlar undan qattiq jirkanasizlar va Allohdan qo'rqinglar. Albatta, Alloh juda tavba qabul qilguvchi va qayta rahm qilguvchidir", deb marhamat qilgan. Ushbu oyatda saqlanishga zikr etilgan eng birinchi narsa gumondir. Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar, gumon bir shunday kasallik va yomon balodirki, u insonni ko'r qilib halokatning qorong'u qudug'iga tushirib qo'yadi. Esda tutinglar, barcha yomonliklar hamda fasodlar gumondan paydo bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo bundan man etgan. Inson gumondan saqlansin. Agar birov to'g'risida qandaydir gumon paydo bo'lsa ham, unda ko'proq istig'for qilsin. Ya'ni agar biror boshqasiga nisbatan gumon paydo bo'lsa, unda unga qalbdan joy berish yoki boshqasiga zarar yetkazishning o'rniga nima uchun birovga nisbatan gumon paydo bo'ldi deb istig'for qilish kerak. U zot alayhissalom dedilar, ko'p istig'for qilib Alloh taolaga duo qilsin, toki bu gunoh va uning yomon oqibatidan saqlansin. Ya'ni gumon natijasida bo'ladigan gunoh hamda uning oqibati sifatida paydo bo'ladigan yomon narsalardan saqlansin. Buni bir arzimagan narsa deb tushunmaslik kerak. Bu juda ham xavfli kasallikdir. Ushbu oyatda Alloh taolo bizni man etgan ikkinchi narsa jasuslikdir. Ya'ni birovning ayblari yoki kamchiliklarini qavlash. Agar biror narsani aytmoqchi bo'lmasa ham, u haqida bilish uchun harakat qilish. Bu narsalar noto'g'ridir. Bundan ham yomonliklar paydo bo'ladi. So'ngra uchinchi, g'iybat qilish, o'zining o'lik
birodarining go'shtini yeyish kabidir va bundan sizlar qattiq jirkanasizlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan g'iybat to'g'risida so'ralganda u zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: g'iybat bir birodaringni orqasidan o'zi issa yomon ko'radigan sifat bilan gapirishingdir. Agar bayon qilingan sifat u kishida umuman yo'q bo'lsa, unda bu bo'htondir. Demak, kishi muammolar tug'iladigan hamda jamiyatda fasod paydo qiladigan gaplarni gapirish taqvodor kishining ishi emas. Hech kimni g'iybat qilmaslik kerak hamda hech kimga bo'hton uyushtirmaslik shart. Demak, biz Ramazonda Alloh taolaning taqvosini ixtiyor qilishni, uning yaqinligini topishga va o'z duolarimizning mustajob bo'lishini ko'rishni xohlaymiz. Unda bu barcha yomonliklardan saqlanib Alloh taolaning ahkomlariga amal qilishga ko'p harakat qilishimiz kerak. Alloh taolo buning uchun bizga kuch-quvvat ato etsin. Biz uning barcha ahkomlariga amal qilib turib, uning yaqinligini hosil qiluvchi bo'laylik. Va Ramazondan keyin ham bu yaxshiliklar bizda qoyim bo'lib tursin. Biz Alloh taolaga haqiqiy ibodat qiluvchi hamda uning komil itoat qiluvchisi bo'laylik. Namozdan keyin bir g'ayb janozani o'qitaman. U Karachi shahrining Gulzar Hijri mahallasidagi Chaudhry Bashir Ahmad sohibning o'g'li Chaudhry Khaliq Ahmad sohibnikidir. U 49 yoshida Ahmadiyatga dushmanlar tomonidan 2016-yil 20-iyun kuni kechasi soat 9:30 da o'z klinikasida o'q uzilishi natijasida shahid qilingan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Tafsilotlarga ko'ra, Chaudhry Khaliq Ahmad sohib tibbiyot bo'yicha diplom olgan edi. U kishi o'z uyi yaqinida gomeopatiya va allopatiya bo'yicha klinika ochgan edi. Bu voqea bo'lgan kuni u kishi kundagidek ro'zani ochgandan keyin Gulzar Hijrida joylashgan klinikasiga kelib, u yerda mavjud kasallardan xabar ola boshlaydi. Taxminan kechki soat 9:30 da kaska kiyib olgan ikki noma'lum kishi klinikasiga kelib, o'q uzib, u joydan qochib ketdilar. O'q uzilishi natijasida ikki o'q u kishining boshiga va ikki o'q esa ko'kragiga tegdi. Klinikaga yaqin joylashgan bir aptekadagi kishi tezda u kishining uyiga xabar yetkazdi. Uning o'g'li mashina olib kelib, uni mashinaga solib tezda yaqindagi shifoxonaga olib bordi. Biroq u kishi shifoxonaga yetib borishdan oldin shahodat jomini ichib bo'lgan edi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Karachining Gulzar Hijri mahallasida o'tgan oy 25-may kuni noma'lum kishilar o'q uzib, Davud Ahmad sohibni ham shahid qilgan edilar. Khaliq Ahmad sohibning oilasiga Ahmadiyat amrisarlik uning buvasi Alloh baxsh sohib orqali kelgan. Uning oilasi Amritsardan Gokovalga ko'chdi, so'ngra Rahim Yorxonga kelib yashay boshladi. Keyinchalik Sangir rayoniga qarashli Shahdodpurga ko'chdilar. Marhum Shahdodpurga yaqin Ahmadpur degan qishlog'ida 1967-yili dunyoga keldi. Bakalavrgacha o'qigach 1988-yili Karachiga ko'chib keldi. Bu yerda tibbiyot bo'yicha diplom olib, bir shaxsiy laboratoriyada rentgenografiya bo'yicha texnik bo'lib ishlay boshladi. Shu bilan birga kechqurun o'z klinikasida ish boshlaydi. Keyinchalik laboratoriyadagi ishni umuman tark etib, to'liq o'zining klinikasida ishlay boshladi. Shahid marhum juda ko'p fazilatlarga ega edi. Da'vatga juda ishqiboz edi. Klinikasida ham g'ayri ahmadiylarga da'vat qilib turar edi. Jamoat bilan kandasiz namoz o'qir edi. Juda ham hamdard, ko'p nafalar o'quvchi, ibodatlarda olg'a qadam tashlovchi inson edi. Kambag'allarni pul olmay muolaja qilar edi.
ba'zi g'ayri ahmadiy kasallar siz qodiyaniysiz, sizdan davolanishga qalb unamaydi, biroq nima qilaylik, bolalar siz bergan doridan shifo topishadi deb aytardilar. Marhum Alloh taolaning fazli bilan vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. Jamoatga xizmat qilishda ham birinchilardan bo'lar edi. Marhum o'z mahallasida muhassil hamda zaym ansorulloh bo'lib xizmat qilishga tavfiq topgan. O'tgan 18 yildan beri o'z mahallasida vaqf-e-nov kotibi bo'lib ishlar edi. Bu kishi bolalarini juda ham kichik yoshida namozga o'rgatgan, o'zi ham 5 mahal namozni vaqtida qandasiz o'qir edi. Har kuni Qur'oni Karimni tilovat qilish u kishining kundalik odati edi. Va xalifasining juma xutbasini o'zi ham eshitib, bolalarga ham eshittirar edi va uyda MTA'ni tomosha qilar edi. MTA esa bolalarni tarbiyalashga yaxshi vositadir. Marhum mahalladagilarga ham yordam berar edi. Shahid marhumning zavjasi deydi, men bir oy oldin tushimda sharbat bilan to'lgan ikkita stakanni ko'rdim. Men tushimda bu bir xos sharbatga o'xshaydi dedim. Menga tushda bu dunyoning eng yaxshi narsasining sharbatidir deb xabar qilindi. Shahid marhumning shahid bo'lganidan so'ng bu tushni shahodat jomi deb tushundim. Bir necha kun oldin shahid bo'lgan Davud sahib bu kishining qo'shnisi edi. Bu ikkala stakandan murod ehtimol ikkita shahodat edi. Marhum o'z orqasida aka-ukalar, opa-singillar va bundan tashqari zavjasi Bushra Xalik sohiba 2 o'g'il, 1 qizni qoldirdi. O'g'li Anik Ahmad Ravadagi Jamia Ahmadiyada tahsil olmoqda. Ikkinchi o'g'il Rahiq Ahmad PTSning 3-kursida o'qimoqda. Qizi Shamoila Ahmad esa 16 yashar. Alloh taolo marhumning darajalarini yuksaltirsin. Bolalari va qarindoshlariga sabr hamda jasurlik ato etsin. Bolalarga otasining solih amallarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. ये BTS के 3 साल के तालिब इल्म है। एक बेटी अजीज़ा शमाइला अहमद है, ये 16 साल की है। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों को, लायकीन को सब्र और हौसला अता फरमाए और इनके बाप की नेकियां हमेशा इनमें बच्चों में भी जारी रहें। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.